Xo'p, assalomu alaykum hurmatli sinfdoshlar. Navbatdagi ish kunimiz bizdan qisqacha. Xo'p, namunali uyda atapliniya tizimini o'tkazib bermoqchimiz. Demak, mana shunday ko'rinishda atapliniya tizimi o'tkazilgan ekan, mana polipropilen trubalardan. Umuman, shikoyat qilishdi xonadon egalari. Mana ko'rinishda shunaqa radiatorlar qilingan. Mana chirdashli sistema bo'lgan. Trubalar issiqlik ta'sirida mayishib ketganligi sababli xo'p, sistema yaxshi ishlamagan. Mana bu joyda ham xuddi shu holat. Mana podacha xonadan kelyapti. Trubani mayishgan holatini ko'rishingiz mumkin. Demak, mana shu namunali uyda barcha xonalarda atapliniya tizimlarini o'tkazib beramiz. Bu yerda o'z radiator ijob qo'yilgan. Demak, mana bu xonada ham bor. Mana stak holatini ko'ring. Katta haroratda suv kelsa, shunday holatda mayib ketadi. Demak, kuxnyada ham shu holat mana. Trubalar mayishib ketgan, qishayib ketgan. Polipropilen trubalarni 70 gradus haroratdan oshirmagan holatda foydalanish kerak. Aks holda mana shu holatga kelib qoladi mana. Bu joyda ham mana shunday ko'rinishda radiatorlar almashadi. 40li truba bilan tushgan bu yerda stayak. 20li trubalarimiz bardosh bera olmagan. Ko'rinishdan sovuq suv idish ishlatilgan shekilli, davlat yo'q, issiq suv poloskasi bor ekan, mana issiq suv idish ekan, shunga qaramasdan issiq haroratga chiday olmagan. Xo'p, ish jarayonini davom etyapmiz. Bugun 3-chi kun, mana registrlarimizni, ya'ni chunki batareyalarni stabilizatsiya qilgan holatda tahlilyapmiz. Mana shunday ko'rinishda olib kelib qo'yishgan ekan xonadon egalari. Holat bo'yicha demak, tushuncha berib o'tsak, yangi zaglushkalarimiz eski zaglushkalarimizdan biroz farq beryapti. Qaysidir yaxshi tushadi, qaysidir yomon tushadi. Aytib o'tish kerak, chunki batareyalarni yoshi ham shamasi 30-40 yilga yaqinlashib qolgan bo'lishi mumkin. Shu bois patrulka qilish jarayoni biroz vaqt olyapti. Mana shunday ko'rinishda chugun batareyalarimiz restoratsiya bo'lib o'z o'rniga taxlanmoqda. Hurmatli kuzatuvchilar, mana kotelimizni o'rnashtirib oldik. Namunali uyimizda to'liq boshqatdan atapliniya tizimini temirdan yasab berdik. Quyidagi ko'rinishdagi kotelimiz demak o'rnadi. Kotel ustiga raketa kotel ham qo'yib berdik. Mana shunday ko'rinishda joylashdi. Demak, yuqoridan podacha bo'lib ikki tarafga qarab sistema yasaldi. Pastdan obratka bo'lib ikki qarabdan qaytib keldi. Xo'p, uklonlarimiz 1 metrga 1 santimetr o'lchamda. Demak, qilib yasab berildi sistema. Kotelimiz aynan ko'rinishga ega bo'ldi. Ham gazda, ham elektr tokida ishlash imkoniyatiga ega bo'ldi. Demak, kotelimiz 25 tipli obyektdan iborat. Birinchi qatorlarda 32 mm diametrdagi truba bo'lgan, yuqorilarda esa 25 mm diametrdagi trubalar qo'yilgan. Turbalarimiz Rossiya Federatsiyasi turbalari, 5 ohmli turbalar, 2.8 qalinlikka ega bo'lgan. Demak, turbalarni teplobenik sifatida ishlatdik. Sirtda esa kotelni demak, yangi listdan yasaldi. Bu ham 2.8 qalinlikdagi listlardan yasab berildi. Sistemamiz mana shu ko'rinishda tashkillashtirildi, ya'ni yasab berildi.